Rossiyadagi top mentalikka kiruvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Aytgancha, Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf olam. Washington Post agentligiga Qo'shma Shtatlar Federal qidiruv byurosini ma'lum qilishcha, Donald Trampga miting chog'ida snayper qurolidan bir necha bor o'q uzgan va keyin Trampni snayperlar tomonidan otib o'ldirilgan kishi shaxsiga aniqlik kiritilgan. U Pensilvaniya shtatini Battle Park shahrida yashovchi 20 yoshli Thomas Matthew Crooks bo'lib, hozircha suiqasdni sabablari aniqlangan emas. Ammo shunisi ma'lumki, Trampni mitingi boshlanish arafasida miting yaqinidagi binoni tom qismida yurgan Tomasni mitingga to'planganlar ko'rgan va ular bu haqida hatto politsiyaga ham xabar bergan. Biroq politsiya Trampni 100 metrlar chamasi uzoqda bo'lgan bino tomidagi kishi to'g'risidagi ma'lumotni e'tiborga olgan emas. Siyosatshunos Jackson Hinkle esa Trampga nima uchun suiqasd qilinganini aniq bayon qilgan. Diqqat bilan eshiting. 15-may kuni Slovakiya bosh vaziri Robert Fitsoga suiqasd qilindi. 13 iyul kuni esa Donald Trampga xuddi shu ssenariy qo'llandi. Bu ikki siyosatchini ularni qarashi bog'lab turadi. U ham bo'lsa yangi jahon urushini oldini olish va albatta Ukraina urushiga nuqta qo'yishdir. Siyosatchi Jackson Hinklega ko'ra, Robert Fitso ham Donald Tramp ham yangi jahon urushini oldini olishga uringani uchun suiqasdga uchradi. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Bu urushni tarafdorlari aslida kimlar? Jackson Hinkle'ni oydinlik kiritishicha, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi qurol ishlab chiqaruvchi kompaniyalar Ukraina urushida ekkan mevalarini hali endi olishni boshladi. Aniqrog'i, ular Qo'shma Shtatlar hududida urushga yetkazib berish uchun yangidan yangi zavodlarni ocha boshladi. Tramp saylanib, urushga nuqta qo'yilsa, qurol savdosi bilan shug'ullanuvchi kishilar, to'g'riroq, Amerika Qo'shma Shtatlarini boshqarayotganlar yana ma'lum muddat inqiroz botqog'iga botadi. Ular urushsiz kun ko'rolmaydi. Sababi oddiy, ular qancha ko'p qurol sotsa shuncha yaxshi. Siyosatshunos Jackson Hinkle'ni taxminiga ko'ra, Trampga suiqasd bu oxirgisi emas va u saylanmasdan oldin yoki saylovda g'olib bo'lgandan keyin o'z qarashlarini o'zgartirmasa, ya'ni jahon urushi boshlashga qarshilik qilishni to'xtatmasa, yana suiqasdga uchrashi aniq. Qisqasi, Trampni hali yo'ldan olib tashlashga juda ko'p urinish bo'ladi. Shu boisdan Tramp har ehtimolga qarshi o'ziga vitse-prezident tanlashda o'zi bilan ham fikr kishini tanlagani ma'qul. Negaki Tramp o'ldirilgandan keyin uni o'rniga Qo'shma Shtatlar konstitutsiyasiga ko'ra vitse-prezident o'tiradi. Xullas, siyosatshunos Jackson Hinkle'ga ko'ra Tramp juda yirik kuchga qarshi aniqrog'i Amerika Qo'shma Shtatlarini va shu orqali dunyoni boshqarishga urinayotgan kishilarga qarshi katta yo'lga tushdi va undan endi juda ehtiyotkor bo'lish talab qilinadi. Sababi Trampni o'ldirishga bo'lgan harakat keyingi safar Pensilvaniyadagi singari xalq oldida bo'lmasligi va Tramp kutilmaganda qahvadan ham zaharlanib o'lishi va uni o'limida tabiiyki qahvani damlab bergan kishini ayblanib qamalib ketishi ham mumkin. Xulosa qilib aytganda, Trampni tasodifiy o'lim topish ehtimoli endi ko'p. Boisi Tramp yerni turli nuqtalaridagi davlat aholisini qoniga to'la vannada cho'miladiganlarga qarshi urushga kirdi va u jahon urushini to'xtatadi. Endi Germaniyani Rossiya bilan urushga yo'llashga otlanayotgan 800 ming askarlik armiyasi haqidagi kutilmagan axborotga to'xtalamiz. Spiegel agentligini xabar qilishicha, Germaniya Rossiyani Ukrainadan keyingi yurishiga jiddiy tayyorgarlik ko'ra boshladi va buning uchun maxsus reja ishlab chiqdi. Germaniya mudofa vaziri Boris Pistoriusning Spiegelga ochiqlagan rejasiga ko'ra, Rossiya 2029 yilda Germaniyaga hujum qilib, Berlinni qo'lga olish
uchun katta yurish boshlanishi kutilmoqda. Bu hujumni qaytarish uchun esa Germaniyaga umumiy 800 ming askar bilan 200 ming harbiy texnika kerak bo'ladi va Berlin shunday yirik armiya bilan harbiy texnikani hozirdan tayyorlab qo'yish kerak. Boris Pistoriusga ko'ra, Germaniya Rossiya bilan ochiq frontda jang qilishi va uni Germaniya chegarasidan uloqtirib tashlash uchun 800 ming kishilik qo'shin bilan 200 ming harbiy texnika yetadi deb hisoblaydi va Germaniya shu sonlardagi qo'shinni to'plashga harakat boshladi. Turfolan bilan Colin, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.